Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchaga xayrli kun. Bizni qayerdan kuzatib turgan bo'lsangiz, joning sog' bo'lsin. Videoga bittagina like bosib qo'ying. Do'stlar, anchadan buyon o'zimni videorolikimni chiqarmayotgandim. Faqatgina shu kamera ortidan gapirayotgandim. Bunga ba'zi bir sabablar bor. O'sha Namangandagi, ya'ni Kosondagi mahluq haqida juda ko'pchilik insonlar gapirishdi. Juda ko'pchilik insonlar o'zi prikol ham qilib chiqishdi. Ko'pchilik insonlar bunga daji ishonishayotgani ham yo'q. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, chiqarayotgan roliklarimda ko'rsatib berdim ko'pchilikka, ko'rdimi yo'qmi bilmadim. Bu kameraga tushib qolgan, ya'ni o'sha Islom Murodovni prямой efir qilayotganda, prямой efirida tushib qolgan, daji uni o'zi ham sezmagan. Buni ko'pchilik montaj qilsan, bitta odam yugurib o'tibdi, shunaqa gaplar aytishdi. Mayli, men videoda aytib o'tganimdek, bu narsani Xudodan boshqa hech kim bilmaydi hali. Lekin o'sha Kosonsoydagi onaxonlar, o'sha katta-katta yoshdagi odamlar menimcha yolg'on gapirishmaydi. Agar yolg'on gapirishsa, bilmadim endi. Kosondagilar men juda yaxshi bilaman. Kosondagi insonlar juda iymonli, e'tiqodli insonlar. Videolarda ko'rayotgan bo'lsanglar, qizlarini boshidan ro'mol hali tushmagan. Bolalarini boshidan do'ppi tushmagan. Shuning uchun bilmadim, ko'pchilik kosonliklarni jinniga chiqarib yo boshqa qilishyapti. Kosonliklar menimcha bu sodda xalq hech qachon yolg'on gapirmaydi. Ko'ringan bo'lishi mumkin. Endi ko'pchilik jin deyilyapti. Qora kala chiqishdi. Jin ko'zga ko'rinmaydi payg'ambarimizga jin va'da bergan. Jinlar insonni ko'zga ko'rinmaymiz deb. Da. Men bu narsaga aralashmayman, dindan xabarim buncha yo'qligi uchun, lekin men bitta narsani bilamanki, bu qanaqadir mahluq bo'lsa ham, lekin bu Allohning karomati bo'lishligi ham mumkin, qanaqadir ko'rinmas mahluq bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa umuman yo'q narsa bo'lishi ham mumkin. Endi biz xalqni misol uchun dardini olib chiqamiz, bu narsani ko'pchilik bosqa-bosqa qilishga harakat qilib ko'rishdi, lekin bo'lmayapti, bo'lgan sari bu kuchayib ketyapti. Men nima deyman, omad tilayman o'sha topilishida va o'sha maxluqmi, jinmi, xalq tinch bo'lsa bo'ldi. Hech qanaqa vahima qilishga hojati yo'q. Vahima qilib videorolikda qo'rqadigan insonlar bo'lsa, YouTube'ni bitta funksiyasi bor, 18+, ya'ni 18 yoshdan past insonlar ko'rish taqiqlanadi degan funksiyasi bor. Biz doim o'sha joyini atmetka qilib predupreждение berib odamlarga, xohlasanglar ko'ringlar, 18+ bu xalq ichida bo'layotgan narsalar, bu xalqqa dardini shundoq ko'tarib beramiz xolos. Ikkinchi masala, yaqindagina Jasur Umirovni videosi, shantaj videosi chiqib ketdi. Bitta qiz Jasur Umirov haqida oilasi bilan gapirib o'tdi va bu haqda keyin gaplashib o'tamiz. Aziz do'stlar, mahluq haqidagi oxirgi videorolikni mana shu gapimdan keyin boshlaymiz. Iltimos qilardimki, kommentariyaga so'kinib, endi mana so'kmayapsizlar bilaman, lekin o'sha Kosonsoyliklarni so'kinib, yo bo'lmasa Namangan xalqini so'kinib, bunaqa edi, bunaqa edi deb yozishinglar shart emas. Iltimos qilib qolardim. Bir-birimizni hurmat qilaylik, o'zbekmiz. Bu o'zbekni boshiga tushgan kulfat deyiladimi? Xullas, do'stlar, mana maqsadim kimnidir ko'ngliga vahima solish yoki boshqa qilish emas. Bu YouTube tarmog'i, bu ne ograничение deydi-yu, bu narsani xohlagan narsangizni qo'yishingiz mumkin. Faqat u yerda o'zini ruxsati bor, qaysi video qo'yish mumkin, qaysi video qo'yish mumkin emas. Lekin bu xalqni muammosini, kechasi bilan uxlamayotgan Kosonsoy xalqini muammosini agarda biz blogerlar ko'tarmasak, boshqa anaqa prikol qilib yurgan odamlar ko'tara olmaydi. Shuning uchun iltimos prikol qilib yo bo'lmasa orqadan gap chaynab yurish shart emas. Tashla do'stlar, videoni boshladik. Videoni oxirigacha ko'ring va like bosib kommentariyada o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Gaplashamiz.